Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar. YouTube'da уголок lar bo'yicha to'liq ma'lumot bo'yicha 5 avgust holatiga ko'ra, xo'p, videolarimizni qo'yishni boshladik. Bu high-tech modelimiz bo'ladi. Xudo xohlasa, ko'rib turibsizlar, размер lari ham juda chiroyli bo'ladi. Xo'p, размер lar 430 ga 230, komplektida 3 ta pufiga va stollar ham qo'shib beriladi bu komplektimizga. Materiallarimiz моющий materiallarda bo'ladi. Qo'llariga ham baho berasizlar, oyoqlari quymoqda bo'ladi. O'tiradigan joylarimiz pampers пружина. Xo'p, o'tiradigan joyi 60 santimetr bo'ladi. Bu komplektimizga 10 tadan 12 tagacha odam ketadi. Xo'p, bu yoqda mana ko'k rangi, xudo xohlasa, bu ham juda chiroyli ishlangan. Bu ham 230 ga 430, komplektida 3 ta pufiga va stollarigacha bo'ladi. Chiroyli qilib ishlangan. Stol ham MDF dan bo'ladi, baquvvat qilib ishlangan. O'tiradigan joyini ham ko'rsatib qo'yasiz. Choklari ham juda chiroyli qilib tikilgan. Bu high-tech modelimizni O'zbekistonning 12 ta viloyatiga 550 dollarga uyingizgacha chiroyli qilib yetkazib beramiz. Rangini farqi yo'q, boshqa kataloglardan ham tashlab beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Endi bu yoqda kapalak modelimiz. Kapalak modelimiz bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Juda ham bu komplektimizdan ko'p sotildi, hozir ham ko'p sotilyapti. Размер i buni ham 430 ga 230, komplektida 3 ta pufigi va stollari ham bo'ladi. Xo'p, bu joylari MDF dan bo'ladi. Tikuvlarga e'tibor berasizlar, juda ham bejirim qilib ishlangan. Burchagi o'ng chap bu bemalol tushadi. O'tiradigan joylari ham buniki ham pampers bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Buni boshqacha rangi bu yoqda mana serisi ham bor. Bu seri rangi bo'ladi. Bu ham размер lari bir xil. Stol mana shu komplekt O'zbekiston bo'ylab 100 gacha 600 dollarga yetkazib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekran nomerlar qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Endi bu kapalak modelimizni yangilangan varianti bo'ladi. Buni размер i 230 ga 430, komplektida pufuklarni 4 tadan qilib qo'yganmiz va stollarni ham ko'rib turibsizlar, o'ziga подсвет qilingan. Qo'llariga e'tibor berasiz va o'tiradigan joylarni ham kenggina qilib ishlab, materiallarini teddidan qilganmiz. Teddi materiallarda. Orqalarini ham ko'rsatib qo'yasiz. Orqalari ham mana o'zini materialda bo'ladi. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, bir xilgilar bizdan so'rashadi, моющий material yaxshimi yoki teddi material? Teddi material tellatmaydi. Endi misol uchun моющий materiallarni yosh bola oilalar uchun ko'proq olishyapti. Nimagaki yuvib, artib ishlatsa bo'ladi. Juda yaxshi. Endi bu yoqda Safiya modelimiz bilan Bugatti modelimizni tanishtirib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar, seri rangli, juda ham chiroyli rangidan tayyoridan bor buni ham. Buni размер i 240 ga 440, komplektida 4 ta pufiga bo'ladi va stollari bo'ladi. 4 ta yostig'ini bonusiga qo'shib beramiz. Endi buni karkaslari 100% sosnadan. Yo'llari polni dispiga ishlangan bo'ladi. O'tiradigan joylari 65 santimetr bo'ladi. Xudo xohlasa, bu komplektimizga 10 tadan 14 tagacha odam bemalol joylashadi. Pufiklari ham 4 ta, burchaklari ham o'ng chap bo'lib tushaveradi. O'tiradigan joylari pampers, oyoqlari quyma oyoq bo'ladi. Bu komplektimiz Safiya modelimiz boshqacha ranglardan kerak bo'ladigan bo'lsa ham chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Bu komplektimiz narxi 770 dollarga uyingizgacha yetkazib beramiz. Uyni размер ini siz unga qarab tayyorlab ham berishimiz mumkin. Endi bu yoqda Bugatti modelimiz молочный rangidan ko'rib turibsizlar, juda ham bejirim qilib ishlangan. Bu komplektimizda yangiligi endi burchagi barli variantda bo'ladi. Ko'rib turibsiz. Размер i 240 ga 440, komplektida 4 ta pufiga, stoli, 4 ta yostig'i bonusiga qo'shib beriladi. Buni materiali kristal degan momiq materialimizdan bo'ladi. Juda ham maza qilib foydalansa bo'ladi, toblanadigan material bo'ladi. O'tiradigan joylarda ham odam qulaylik uchun tushgan joylari ham beldimda o'z odamni quchoqlab oladigan уголок deyishadi, o'shanaqa уголок bo'ladi. Burchagiga o'sha barli bu narsa qo'ygani juda ham chiroyli. Bu modelimizni O'zbekiston bo'ylab 780 dollarga uyingizgacha yetkazib beramiz. Buni bitta, ikkita va uchta, to'rtta tayyordan bor. Xudo xohlasa, ko'rib turganlaringizdek boshqacha ranglardan ham bizda tayyorlari bo'ladi. Bu bizda skladimiz bo'ladi. Xudo xohlasa, ham do'kon, ham sklad tayyorlardan kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Bugatti modelimizni mana bu yoqda bu mono rangimiz ham juda ko'p sotilyapti hozirgi kunda. Ko'pchilikka ma'qul kelyapti. Bu rangimizdan ham tayyori bor. 780 dollarga 100 gacha yetkazib beramiz. Ko'rib turibsiz, juda ham bejirim ishlangan. Tikuvlari ham alohida e'tibor qaratiladi. Mana bu yoqda ham ikkita tayyora bor. Endi bu yoqda mana Chester modelimiz bor. Chester modelimizni juda ko'pchilik biladi. Eng birinchi chiqqan modellardan. Bu komplektimiz размер 230 ga 430, komplektida 90 ga 50 qilib ishlangan 3 ta pufigi va stoli bo'ladi. Buni O'zbekiston bo'ylab 6,5 million so'mga 100 gacha yetkazib beramiz. Ko'rib turibsiz, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Buni ham bitta, ikkita, uchta tayyordan bor. Endi bizga savollaring bo'lsa, bemalol ekranda nomer yozib qo'yamiz. O'shanga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kimga kim har xil уголок lar keladigan bo'lsa, boshqacha размер larda ham tayyorlab beramiz. Bizni kuzatib boring, layk va подписка bosish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.